Voy, oyoq kiyimim qani? Voy, shpitni yuvasanmi, olib kel. Hozir, mana ozgina qoldi. Tozalab bering. Voy, kechga qolyapman. Bo'ldi, mana. Nima bo'ldi endi hozir? Top-toza bo'ldi. Yo'q, rahmat. Kechga qoldim. Nuqul shunaqa qiladi. Kechga qolyapman deyman, shuncha vaqtim bor deydi. Yo, o'zi tushunmayman. Nimaga har kuni oyoq kiyimimni tozalab uydan kuzatasan? Chunki uydan toza oyoq kiyimda chiqarib borsam, yomon iflos joylarga bormaysiz. Voy, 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 voy. Men sizga ishonaman, uyga toza qaytasiz. Vafodorim mani ilk bahorim mani Fasling qo'msab giryon yuragim, faslingga to'ymoq tilagim.